Tishlim, tepamdan maqib turibsan. Tomosha qilib turibman. Nimani? Uxlashingizni. Soat necha bo'ldi? 8 bo'ldi. Nilo, undan ko'ra choy tayyorlamaysanmi? Ishga ketishim kerak. Azamat aka. Bilasizmi? Haligi nimani? Men nima demoqchisan, gapir. Yo'q, hech narsa. Men choy tayyorlayman, tezroq turing, xo'p? Bo'pti, xo'p. You.
Assalomu alaykum. Qalaysiz, Durdona? Yaxshimisiz? Haligi Jasurni olib chiqsangiz, bir aylantirib kelmoqchi edim. Maylimi? Alo? Alo? Azamat aka. U keldi. Kim? Sardor keldi. Eshigimizni tagida turibdi. Kela olasizmi? Xo'p, hozir yetib boraman. Azamat aka, choy ichmaysizmi? Qayerga shoshayapsiz? Ishim bor. Qachon qaytasiz? Kechroq. Durdona? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. U bu narsa bo'ldimi? Yo'q. Hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Amaki? Chaqirganmidingiz? Ano, Akmalni chaqirgin. Akmalni? Ha. Mana qara, menda telefon nomeri bor. Telefon qil. Xo'p, chaqirtirib ber. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Durdonani chaqirib yuboring. Hozir. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Qani u? Bilmadim. Hozirgina shu yerda edi. Mana shu yerda turgandi. Nima dedi sizga? Hech narsa demadi. Faqat Jasurni olib chiqing dedi. Kesam yo'q ekan. Bilgan shekilli. Jasur yaxshimi? Ha, uxlayapti. Ko'z quloq bo'ling. Agar iloj bo'lsa ko'chaga olib chiqmang, xo'p? Agar u yana keladigan bo'lsa militsiyaga xabar bering yoki menga ayting, xo'p? Hali qo'limga tushsa o'zim bilaman nima qilishni. Lekin Azamat aka, u sudga bersa bolani mendan tortib olishga haqqi bor. Keyin nima qilaman? Hech nima qila olmaydi. U menga bolani allaqachon sotib bo'lgan. Tinchlaning. Qo'lidan hech narsa kelmaydi. Bo'pti, men ketdim. Xo'p, mayli, rahmat sizga. Xo'p. Shunaqa. Yo'q, yomon bo'pti-yu. Marhamat, hisobinglar.
50 55. Xo'p, bana bir. Yegan ovqatimni pulin to'lay olaman. Iltimos. Xafa bo'lmayin. Boshqa buni qilma, tushundingmi? Hech kim ko'rgan yo'q-ku. Baribiramda. Xo'p. Qodir aka, to'yni qachon qilamiz? Bilmadim, hali o'ylab ko'rganim yo'q. Shu oy oxiriga qilsak-chi, 25-chigami? Yo'q. Nimaga? Hali men to'yga yetarli pul yig'ganim yo'q. Hali uy-joy qilishimiz kerak. Men mana shu ahvolimda uylanamanmi? Nima, birovni uyda turib uylanamanmi? Koshki qishloqda gap tez tarqamasa. Unda qachon to'y qilamiz? Bilmadim. Menimcha bu yil ulgurmasa kerak. Bizda unashtiruvdan keyin to'y ko'p cho'zishmaydi. Har xil gap so'zlar ko'payadi. Meni o'ylamaysizmi? Meni kim o'ylaydi? Ota-onam hali birovni uyda yashasa, erta to'ydan keyin biz ham borib ularning yonida yashaymizmi? Yo'q. Istasiz alohida turamiz. Dadamga aytsam, shahardan bitta kvartira beradilar. Men ichkiyo bo'lib kelamanmi? Yo'q. Shunchaki to'ydan keyin qishloqda yashash biroz noqulay bo'ldi deymiz. Keyin shaharga ko'chib kelamiz. Nima, otanim qaragan chog'da kelinni xizmatini qilish uchun shaharga kelamanmi? Men ota-onam bilan birga yashayman, tushundingmi? Unda nima qildingiz? Bilmadim. Tezroq bir uy topishim kerak. Keyin ota-onamni ham ko'chirib kelamiz. Durdonaning uyini ham o'ziga qaytarishimiz kerak. Juda uyat bo'lib ketdi. Ha, Durdona, tinchlikmi? Durdona, nima bo'ldi? Azamat nimaga kepti? Durdona, tinchlikmi? Opa, Jasurni mendan tortib olishmoqchi. Nima? Kim tortib oladi? Nimaga tortib oladi? Qani o'tirchi. Nima bo'ldi? Xo'sh, gapir. Sardor, u bolani tortib olmoqchi. Sardor? Assalomu alaykum, oyijon. Voy, va alaykum assalom. Qodirjon, o'zingmisan? Ha. Qayerdan kelyapsan? Bozordan. Ha? Bozordan? Qo'lingdagi nima? Kiyim-kechaklar. Ha. O'zingga oldingmi, bolam? Ha, o'zimga. Yaxshi qipsan. Iya. Puling yo'q edi-yu, qayerdan olding? Men emas, u oberdi oyi. Kim? Oltin baliq. A? Keliniz. Voy, sharmanda. Iroda bilan bozorga tushdingmi, a? Nima uchun u senga oberadi? To'yga? To'yga? Sen-chi, bolam? Men hech narsa olganim yo'q. O'ziga o'zi oldi. Men shunchaki yordam berdim. Voy, sharmanda. Voy, sharmanda, bolam. Narsalaringni qo'y. Qani, bunda o'tir. He,
Mana bu kiyimlarni ko'ring, oyi. Voy, nomardi. O'z bolasini ham o'g'irlaydimi? Odam ham shunchalik pastkash bo'ladimi? Menga qara. Qo'rqma, hech narsa qo'lidan kelmaydi. Biz endi unga hech qachon jasurni ko'rsatmaymiz. Yuzini ham ko'rsatmaymiz. Hali ko'radi u, tirnoqqa zor bo'ladi. Sen qo'rqma. Bolaga hech narsa qila olmaydi. Agar tortvamoqchi bo'lsa, biz uni o'zini sudga beramiz. Tushundingmi? Bo'ldi. Azamat nima deyapti? Shunaqa deyapti. Lekin u o'z qo'li bilan bolasini menga sotdi. Endi ko'rishga haqqi yo'q deyapti. Endi hech narsa qila olmaydi. Lekin Jasurni tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi uni qo'lida. Familiyasini ham bergan. Men uni otasiman desa, men qayerdan isbotlayman, nima qilaman? Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. Uni o'zini otalik huquqidan mahrum qilamiz. Odam ham o'z bolasini o'g'irlaydimi? Lekin hech qanaqa isbotimiz yo'q. Isbot bo'lsa, topiladi. Sen xavotir olma. Men qarab turmayman. Xo'p, bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi. Mana bunisini ham ko'ring. Voy bolam. Hammasi qimmat narsalar-ku, a? Ha endi. O'g'lim, erta endin qudalarni oldida uyalib qolmasmikimiz? Xavotir olmang, oyi. Iroda hech kimga aytmayman deb va'da berdi. Baribir uyatlikda bolam. Ertaga kelinni oldida. Hali to'ydan oldin dang'illama uyli ham bo'lasiz. Xudo xohlasa. Voy o'lmasam. Voy bolam. Bu nima deganing, a? Hech narsaga tushunmay qoldim-a? Seni taniy olmayapman, bolam. Erkak kishi ham xotinni puliga kiyim oladimi? Latta putta oladimi? Seni g'ururing qayerda qoldi? Senga nima bo'lyapti o'zi? Oyi, seni hech ham taniy olmayapman, bolam. Xavotir olmang. Undan ko'ra narsalaringizni tayyor qilib qo'ying. Tez kunda yangi uyli ham bo'lamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, aytdim-ku. Xavotir olmang, oyi. Assalomu alaykum. Allo. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. U yana kelmadimi? Jasur yaxshimi? O'ynab o'tiribdi. Siz ko'p o'ylanmang. Hali u meni qo'limga tushsa, o'zim hisob-kitob qilib olaman. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Aytganingiz kelsin. Mayli, shuni so'raydigandim. O'zingiz ishlaringiz yaxshimi? Ha, meni ishlarim yaxshi, Xudoga shukr. Do'konda ish qalay? Bu yerda ham ishlar qaynagan. Lekin sizda mutaxassislar yetishmayapti. Balki ishga qaytib qolarman. Ha, albatta. Sizga o'xshagan mutaxassislar bizga har doim kerak. Xo'p, kutaman. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, yaxshi qoling. O'g'lim. Dada. Thank you.
kechir o'g'lim. Hech qisi yo'q dada. Sizning o'rningizda boshqa odam bo'lganda ham xuddi shunday qilgan bo'lardi. Kim tanimagan, bilmagan odamni bir ko'rishdayoq o'g'lim deya oladi. Sizni tushunaman. Onangga tortibsan. U sen aytgandek juda sabrli ayol edi. Hali rassomman degin. Shunaqaroq. Qoyil, juda o'xshatibsan. O'xshabdimi? Ha. Quyib qo'ygan xuddi ikki tomchi suvdek. O'zi nima dard bilan dunyodan o'tdi? Necha yoshda edi? 39 ga chiqqandilar. Og'ir kasal bilan o'tib qoldilar. Onam meni muxlisim edilar. Ular doim meni maqtardilar. Keyin ularni rasmlarini men ko'p chizardim. Bilasizmi? Ularni ko'zlarida qandaydir bir dard bor edi. Men ko'proq shu dardni chizishga harakat qilardim. Bunday dard faqatgina onamda bor edi. Shuning uchun doim aytaman. Meni rassom qilgan onamning ko'zlaridagi dard. Meni rassom bo'lishimga sabab onam va ularning ko'zlaridagi dard. Men onangni rasmini devorimga ilib qo'ydim. Yo'q, onamning rasmlarini. Ha, rahmat dada. Lekin men ularga munosib o'g'il bo'la olmadim. Dada, meni kechiring. O'zingni bos, o'g'lim. Bu hammasi Allohning irodasi. Shu yoshda ketish peshonasiga yozilgan ekan. Agar yana ozgina yashaganlarda edi, men ularni sizning oldingizga olib kelgan bo'lardim. Yana ozroq sabr qilganlarda edi, biz diydor ko'rishgan bo'lardik. Men qara, meni qanday topding? Bu juda ham qiziq bo'lgandi. Aytsam ishonmaysiz. Sarguzasht bo'lgan desam ham bo'laveradi. Yo'q. Aytib beraymi? Qana aytib berchi. Xo'p. Xullas. O, menga qara. Osmon qo'lingda bo'lsa, tashlab yubor. Namuncha balantdan kelasan? Kimsan o'zi? Bir it tanimas odam bo'lsang. Senda qalarni ko'pini ko'rganman. Har kuni ko'raman, tushundingmi? Meni boshqa bezovta qilma. Meni boshqa bezovta qilma. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Xo'sh, xizmat. Men haliga, bilasizmi? O'tirsam maylimi? O'tiring. Xo'sh, xizmat. Tezroq bo'ling, meni vaqtim yo'q. Kimsiz o'zi? Ismim Akmal. Qanaqa ish? Bo'ling tez-tez. Nozikroq bir ish bilan kelgandim. Hey, chaynalmasdan tezroq gapiring. Qanaqa ish? Ismim Akmal. Eshitdim ismingiz Akmalligini. Haligi sizning ismingiz Shokir aka, shunaqami? Haligi, bilasizmi? O'sha sizga Hey, qanaqa mijg'ov bolasan-a? Gaping bo'lsa tez-tez gapir. Meni vaqtim nomi. Bo'lmasa bu yerdan tezroq qorangni o'chir. Tushundingmi? Meni vaqtim nomi. Tur. Bo'pti, mayli. Tushunmadim. Tentakmi bu? Ey Nozima. Nega bunaqalarni meni xonamga qo'yasan? Thank you.
Kiring. Assalomu alaykum. Keling. Keling, o'tiring, marhamat. A? Marhamat, o'tiring. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Xo'sh. Bizdan nima xizmat? Ha. Meni ismim Akmal. Juda xursandman. Dadamni izlab yurgandim. Otangizni? Dadangizmi? Aha, dadamni. Otangizni? Otangiz menda ishlaydimi? Yo'q, yo'q. Ular rahbarlar. Rahbar? Ha. Ismlari nima? Ismlari Shokir. Tasodifni qarang. Meni ham ismim Shokir. Siz otangizni ko'rmaganmisiz? Yo'q. Bilmadim. Bu yo'q, juda qiziq bo'ldi-yu. Bu bilasizmi? Men uylanmaganman. Umuman uylanmaganman. A. Lekin sizni birinchi marta ko'rib turishim. Dardi bor yigitga o'xshaysiz. Keling. Sizga yordam beraman. Xohlasangiz, menga ishga o'ting. Sizga loyiq korxonamda ish topiladi. Yo'q, yo'q. Menga men ish qidirib yurganim yo'q. Men dadamni qidirib yuribman.